Olgan ham avtovizib. Перевал qor yoqqani sababli nam avtovizib haydovchilarga yordam berish maqsadida yetib keldi. Ammo перевал da yo'l holati yaxshilanganligi va mashinalar, buzilgan mashina yo'qligi sababli biz ortga qaytib, birgina haydovchiga yordam berib, nam avtovizib перевал dagi ishlarni boshladi. Navbatdagi Spark avtomashinamiz pult batareyaga o'lib qolib, o'chirilmayotgan ekan. Inshaalloh chiroyli qilib o'chib, ishlarni bitkazib berdi. Nam avtovizib obuna bo'lsani xursand bo'lamiz. O'z vazifamizni bajardik. Mehnatimiz uchun bitta layk bosib, deb sahifamizga obuna bo'ling. Nam avtovizib eng ishonchli tanlov. Olgan nam avtovizib перевал da qor yoqqani sababli nam avtovizib haydovchilarga yordam berish maqsadida yetib keldi. Ammo перевал da yo'l holati yaxshilanganligi va mashinalar, buzilgan mashina yo'qligi sababli biz ortga qaytib, birgina haydovchiga yordam berib, nam avtovizib перевал dagi ishlarni boshladi. Navbatdagi Spark avtomashinamiz pult batareyaga o'lib qolib, o'chirilmayotgan ekan. Inshaalloh chiroyli qilib o'chib, ishlarni bitkazib berdi. Nam avtovizib obuna bo'lsani xursand bo'lamiz. O'z vazifamizni bajardik. Mehnatimiz uchun bitta layk bosib, deb sahifamizga obuna bo'ling. Nam avtovizib eng ishonchli tanlov.